Клей kerak emas, usta kerak emas, vaqtingizni tejaydi. Assalomu alaykum, assalomu alaykum, aziz yurtdoshlar, YouTube ixlosmandlari. Sizlarga hozir Qoraqalpog'iston Respublikasi Qashqadaryo tumani Mang'it shahrida joylashgan Stroy 777 do'konidagi самоклеющий обой lari bilan bir qator tanishtirib, narxlari bilan chiqarib beramiz. Ko'rib turganingizdek, самоклеющий обой larimiz mana har xil nom bor, har xil nom. Bularga birinchi клей kerak emas, usta kerak emas, vaqtingizni tejaydi. Yana плюс tomoni, devoringizga chiroyli hashamat bag'ishlaydi. Ko'rib turganingizdek, har xil turlari bor. Premium deysizlarmi, oltin yugurtirilgan deysizlarmi, marmar deysizlarmi, har xil ismdan bor. Xohlasangiz, декоративный panellarimizdan bor. Har xil non, har xil цвет idan to'lib beramiz. Kelaverasizlar. Manzilimiz Qoraqalpog'iston Respublikasi Amudaryo tumani Mang'it shahrida Nadejdaning to'g'risida Stroy 777 do'konidan har xillarini topsangizlar bo'ladi. Assortiment ko'p. Kelaverasizlar. Obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'lib, layk bosib keting.